Adolar Andijon mashina bozoridan Spark so'ragan akalarimizga davom etaveramiz. Xo'p, mana shu avgustda qaynoq kunlarda xudosi qora mashinalarni chiroylisidan olaman degan akalarimizga 2014 202 ming yurgan kraskasi qanday aka buni? 3ta detalda. Bu reklama emas, Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari, jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari, yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Xo'p, 3 ta detalda petnosi bor. Avtomobilimiz Paysas 3, ABS, konditsioner, gaz, ilk katta motor. Motor hadoylar qanaqa aka mashinada? Motor hadoylar zo'r. Konditsioner ishlaydimi? Ishlayapti. O'zi konditsioner ishlayapti. Gap yo'q. Undan tashqari 4 ta aytilgandek gaz balon ustanovka qilinganiga 2 yil bo'pti. 4 ta charm qo'yimshoq balon, tevada shoxlari bor. I sallonlar keladigan bo'lsa, mana mana etlari ham polni 202 ming. Hop, tevada video registrator, mesh deflektor, pioner magnitofon, u orqada kolonkalariga do'r bor. Hop, i nima deysa ke? 725 pioner. Ha, 725 pioner magnitofon originali deyilyapti. Sidinada chexol, polik rezinka. Xo'p, 2014 yil Paysas 3. I orqada 222 banan fari, pasi difuzor yupkalari bilan 3ta detalda petno kraskalari bor deyapti. Mana ortidan ko'rinishi. Aka, dokument qana bo'ladi bunga? Gen desa gen, aforma desa aforma. Aka, siraz notariusda. Kalonka temir metani bilan. Yaxshi. Buni narxini qancha dedingiz? 6100 beramiz barakasiga. 6100 dollar ozgina kam bor. Faqat naqdmi? Yo, variant, barter, bank. Yo'q, yo'q, naqd pul kerakligi. Aka, bugun sotmaganingiz bordi. Bir 100 so'm kamga ekkanmiz. Qo'sh kelik. Shatar. Yo'q, mana hozir anaram turibdi 54.5 qilishdi. 5450 ga bermayapti. Pul kerakligi yo'q, bermoqdi. 56 ga bermoqdi. 57 qilishdi-chi puli nasib edi ekan. Xo'p, telefon nomeringiz aka. 99 deydi. Aha. 791 2801. Endi akalar, bu bozor. U so'raganlar biz ko'rmadik. Sizda naqd pul bo'lsa aloqaga chiqing. Balki mana shu bermaganiga berar. Endi akalar, og'izga gaplashishingizga bog'liq. Aka, bunisi ham sizdan emasmi? Bu sizdan emas. Aka, rahmat. Qadrdonlar, biz davom etaveramiz. Yo'q ekan bir oqidan bo'laversin deganlarga mana bitta akamizda 2011 bor ekan. Xo'p. Men qani, buni egasi endi. Akalar, men ko'rsataman, qo'yaveramiz. 2011 variantga ham beriladigan, faqat Andijon viloyatiga beraman deyapti variantga. 222 ming yurgan. Xo'p, kichkina motor, kares motor, paysas 1, gazlari bor. Xo'p, va avtomobilda 4 ta yumshoq yangi balonlar qo'yilgan. Aha. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Buni bekitib qo'ydim ekan. Buni bekitib qo'yibdi. Ha, ketib qolmaydi endi gaz. Matte mashina sotilibdi sizdan eshitdim. Ha, ha. 19 64.5 ming sotildi ashi. Xo'p. Bu kim sizdanmi, do'stlar? Nechinchi yil bu? 14. Aha. 2 yevro avtomat. Gap yo'q mana akalar. 2 yevro avtomat konditsionerlar bilan 2014. I mashina hali benzinda. Kraskasi qanday buni? Point tomonda. Bo'ldi, qolgan joyichi? Yo'q, qolgan joyi mana chizig'i bor. Rixtopka. Rixtopka bor. Bo'ldi, gapi yo'q. Akalar, mana shu moldingda rixtopka bor ekan mashinada. 2014 yil Yevropaysda avtomat korobka, abagrev sidina, oldi tomon oyna elektronli, orqa tomonlar akalar mexanika variant. Mana, yurganini qancha dedingiz? 1.5 millionga. Polik rezinka 235 ming yurgan, rul, sidina. O, mashinada polni ligirovka bo'ladi, baka o'ylariga do'r hattoki. I mana ortidan ko'rinishi. Orqada difuzor yupkalarimiz. Dokumentga gen beriladimi? Dokumentga generalni. Dokumentga generalni beriladimi? Mana akalar, mashina benzinda, orqada Kenworth kolonka baholasa. Xo'p, narxini qancha deyapsiz? Narxini 4 ta charm qo'yimshoq balon, 3-chi paysa diskka. Bu narsa ajoyib sotadigandek, tuvalash nima kerak bu? 6000 dollarga beraman. 6000 dollar bo'lsa berasiz. Faqat naqdmi? Naqd bo'lsa beraman. Naqd bo'lsa berilar. Yo, bank, barter imkoniyati bormi? Qani, kelishamiz. Telefon nomeringiz?
Telefon 90'li. 90'li. 254. 254. 0174. 0174. Hoş doğru rahmet. Bozorizi versin. Bana akine denge. 2014 avtomat yorup ki. Hop 6000'e veremez yaptı. Hop bunlar kingini mi? 10. Ne için öyle? 2010. Akile ne battakisi? Aşı bozorizi kiralmayan. Kaşkar'da yüleyde koyan. 2010 yıl. Bu avtomobilimiz. Aha. Kraskeler kendi bunu. Jetta bu. Oldu kapotu da. Jetta. Aha. Yine açı. Yine kapaç oldu. İyi arkada. Tuttu. O centra balon. Moşuna bir kol milyen. Payız sahası bir. 193 bin yürüyen. Ben ilgili salonlar. Aha. TV'de video registrator. O centra zamoyları bugün. Pulini poli kılınmayan. Rezinge taşlayan. Orkanı bir de tartıp koysan. Kova. İş bu. Sparkimizin bana ortadan görünüşü. Akele 2010 yılı bu? 2010. Orkada kalonka, temir metan, zapaskalar, diskalar bile. Pultuna ettim, center zamoyunu. Narkı kanca? Narkı çi? Ona diyorum ben. Ha. Bunu yani 4800 gibi bir var. 4800 olsa birilerde. 2010 yılı. O pay istersi bir. Narkı. Ya gitmek olsa banken bulan, ya variant mı? Var oramız. Var oramız. Kedi sebe oldu doğal sabahını. Telefon numarası için. 90'lı. 90'lı. 756. 756. 11.50. Ahmet, bozorlarını verirsen. Akele 2010 ve 2014'lerde hazır olduk. Ana variantı belirlediyon. Gelsin. Kapanmak olduk. O turşunun numarını bu kadar. Aşı 2002'lerin pülü var. Nasıl sağlığa veremem de. Ana maşına. Numarını kaldır gitmez hatta ki. Xo'p, biz darsni davom etaveramiz bo'lmasan. Xo'p. 2010 11. Mana akalar Andijon mashina bozori, Sparklar qatoridaman, baholasi. Narxlarni o'zlarining ko'rib turibsizlar. 2013 ikkinchi paysa Stalnoy. Assalomu alaykum. Aka reklama yo'qmi mashinani? Nechinchi yil aka bu? 2019-20. Oppa. 2019'ga 20 navbatdan yana akalar yili balatrog'idan kerak bo'lsa 19'ga 20. Kraskasi qanday aka? Kraskalari toza. Yurganichi? 110 ming yurgan. 4 ta archa yumshoq baloni. Kraskasi toza. 19'ga 20. 110 ming yurgan. Mana salonlarni xulati. Avtomobilda Mercedes deflektor, rul ustanovka qilingan. TV'da video registrator, center zamoy. Xo'p, sidinalarida chexollari polni tayyor holatda. Poli bo'lmagan rezinkasi bor. Aka, konditsionerlar ishlaydimi? Konditsionerga to'g'ri ishlaydi, xudo xolasa. Mana avtomobilda motorlarni ko'ringlar. Yasin, borizga shukr. Mana minnar mendan so'raganlarga. Bu tarafta ABS, konditsioner, metan, katta motor pultlariga dur. Xo'p, dokument qanaqa bo'ladi, aka? Onlagan dokument imkoniyati bor. Orqada 222 banan fara. Pastida difuzor yubkalari i tevaga kelar shoxga o'xshagan spoilerlar qo'yilgan. Mana temir metan bo'ldi. Endi buni narx qiziq, qani dehqon qancha so'rayapti. Buni kraskasi bor, qancha sotilganini ko'rdik. Endi bu akalar kraskalari ham toza ekan, i minarmandan. Aka narx qancha buni? 7700 dollar kan bor. Faqat naqd pulmi yo variant barter bank? Yo, naqd pul bank ham qilaveramiz. Yetmasa bank imkoniyati i naqd pulga beriladi. Dokumentdan muammo yo'q. Yo'q. Xo'p, telefon nomeringiz? 90. 90li 172 1060. 1060 aka. Agar Ahmad bozoringizni bersin. Yaxshi mashina bor. Bo'ldi aka, qayerda aka? Mana akalar ko'ryapsizlar holatlarni. Qayda aka? Qatorda, lekin hali podpishchilar bilan qiziqib ko'radigan narxda u o'zi qiziq. Nechinchi yil? 16-yil. Spark 16 yil. Oxirgi narxi 53 ga beriladi. 2016 53 ga beriladi. Kraskasi yangilangan, tomni past освежит bo'lgan. Tom rangi qanaqa o'zi? Oppoq. Oppoq rang. Telefon nomeringiz? 97 lik. Hop. 123 2500. Raqamlarga aloqalashsizlaring, akamizning qolgan batafsil ma'lumotini olasizlar, balki video davomida ko'rsatarmiz, lekin ko'rmasdan ham telefon qilsalaring ham, tomdan pasportni asosiy qilingan 2016 5300 dollarga beriladi. Yetmasa bank? Bank qilamiz. Bo'ldi aka, gap yo'q, rahmat aka. Bo'ldi, xo'p bo'ladi, bozoringizni bersin. Xo'p, aka buni reklamaga qo'shib qo'yamizmi? Qo'shib o'ramiz-da, bo'ldi, gap yo'q. Stalnoy svetda 2013 yil 2 paysa konditsionerlari ishlaydi deb yozishib ham qo'yibdi. Mana navbatdagi Spark ko'ringlarchi bo'lmasam. Mana kelasi stenasi. Xo'p, paysasi yaxshi, Toshkent partiya.
Xo'p, va avtomobilimiz motorlari keladigan bo'lsa, paysas 2. Xo'p, bu tomonda ABS, gaz, katta motor, akkumulyatorlar qo'yilgan, sentr zamoylari bor, $5,200 kami bor. Akalar, ko'rasizmi? 2013-yil. Mana shu raqamlar ekan, aloqa chiqarasizlar ekan, bemalol. Motor hadoylarda ish yo'qmi? Motor hadoyda ish yo'q, balonlar yangi. Va monitorlariga to'g'ri bu. Tashidan ichi go'zal uni. Mana akalar salonlari. Yaxshi, ishtamaga tegilmaydi, shu holatda ketadi-a? Yashin, akalar, antiradarni qo'shib beraman. Bu 1 so'm bunga pul qo'shilmaydi, deyapti. I mana ortidan ham ko'rinishi. Xo'p, 5200 kami bor. $200 kami bor. Faqat naqdmi? 700 qilish deb bermadim. 47 ga bermayapsiz naqd pulga. Qo'shilsa ketadi. Yetmay qolsachi. Yetmay qolsa, biror 1-2 oy kutib turamiz. 1-2 oy kutamiz. Bank qilib olaman desachi. Mayli. Kelishaveramiz. Bir Matiz'i borlariga. Yo'q, biz mashin purishmasmiz. Tushunarli. Ana akalar, yetmay qolsa bank 1-2 oyga mayli kelishaveramiz deyapti. $5,200 kam bor, 47 ga berilmaydi. Qo'shilsa ketadi. Mana shu raqamlarga aloqa chiqib, qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsa, rahmat. Qadrdonlar, biz davom etaveramiz. Bu narsa kanligini bitta ko'rib o'tmadim, mana chekida turgan. Aka, reklamaga qo'shimizmi? Omadli xarid aka. Omadli xarid. Nechinchi yil bu? Do'stlar, davom etaveramiz. Navbatdagi Spark'imiz 2011. Iqdorisi o'zingizdan minib yurgan mashinangiz. Kraskasi qanaqa aka? 2 ta eshik, 1 ta grillo'da kraskasi bor, ichiga o'tmagan. Xo'sh, shundan tashqari oldilar bo'yi sonsazashda bo'lganmi yo ko'kaynami? O'zi shunaqa. Xo'p. Tushunarli. Balonlarimiz akalar endi qishki imkonida bir yangilaydigan darajada. Motorlari keladigan bo'lsa, paysasi 2 yo, lekin kares motor. Xo'p, konditsioner aka ishlarmikan? Ishlaydi-da, dog'onasi. Ja ishlamasa, priyomini qo'ysa, yog'ini qo'ysa ishlaydi-da. Motor o'lmagan bo'lsa bo'l. Tevada akalar shoxlari bor va salonlari keladigan bo'lsa, oho, tash spark ichi mers bo'lib ketdi mashinani. Tomlar poli alikantara qilingan, mers rul, mers deflektor. Bu tarafda akalar monitorlarimiz polni ishlab turibdi, dog'lisa. Stoykalariga do'r bo'lgan. Yaxshi, go'zal. Yurgani qancha edi aka? 300. 6000. Mana akalar. Yonidan ko'rinishi orti bilan. Dog'lisa, yaxshi. Xo'p, aka dokumentni nima qilamiz buni? Generalni ham beriladi. Qayerdagi mashinasi? Asakaniki. Narxichi? $5,200 kami bor. Faqat naqdmi? Naqd ham variantga bankga chiqaveradi. Opa, naqd, bank. Xo'p, variant imkoniyatlari bor. Oy, yaxshi boringlar. Aka, bugun sotmaganingiz bo'lmadimi? Bugun sotmaganingiz bo'lmadimi? So'ra, so'ra, kelishyapti. Xo'p, telefon nomeringiz? 93. 446. 56, 56 raqamlariga aloqa chiqasizlar. Aka, rahmat, bozoringizni bersin. Qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasizlar. Lekin salon chiroyligi bor mashinada-chi. Mana.